ma'lumotda qayd etilishicha buyuk britaniyaning nufuzli reyting tashkiloti times higher education o'zining world university rankings ikki ming yigirma uch reyting natijalarini e'lon qilgan unga ko'ra top mingtalikka kirish uchun davogar sifatida ro'yxatdan o'tgan mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalari soni o'n sakkiztaga ko'payib jami yigirma sakkiztaga yetdi har yili an'anaviy tarzda e'lon qilinadigan mazkur reytingda times higher education agentligi tomonidan jahonning nufuzli oliy ta'lim muassasalari to'rtta yo'nalish ko'rsatkichlari bo'yicha saralanadi bular o'qitish tizimi ilmiy tadqiqot ta'lim sifati va xalqaro istiqbollar mazkur talablar agentlikning reytingiga kirish uchun qo'yiladigan eng muhim jihatlar sanaladi endi tashkilot reytingidan joy olishgacha bo'lgan jarayonda muassasa reportyor maqomida qayd etilishi lozim o'tgan yili ushbu maqomga respublikamizning o'nta oliy ta'lim muassasasi loyiq qo'rilgan bo'lsa bu yil ularning soni yana o'n sakkiztaga ortib jami yigirma sakkiztaga yetdi o'tgan ikki ming yigirma birinchi yilda bu o'nta universitet bo'lsa bu yil o'n sakkizta yangi universitet mana shu maqomga ega bo'ldi buning uchun albatta hozir mana oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan mana shu nufuzli tashkilotlarga qanaqa qilib mana shu reyting natijalarimizni yaxshilashimiz qanaqa qilib bu natijalarimizni doimiy rivojlanishda bo'lishimiz bo'yicha seminarlar tashkil etilyapti har bir ko'rsatkichlarimiz professor <laughs> o'qituvchilarimizni chop etayotgan maqolalari bo'ladimi olinayotgan ilmdan topilayotgan mablag' bo'ladimi yoki bo'lmasa o'sha himoyalar ko'rsatkichi xalqaro darajadagi o'sha maqolalar yoki xalqaro darajadagi hamkorlik mana shu ko'rsatkichlar yaxshilash bo'yicha qator demak o'sha chora tadbirlar ishlab chiqilgan yurtimizda oliy ta'lim tizimini ikki ming o'ttizinchi yilgacha rivojlantirish konsepsiyasiga muvofiq respublikamizda kamida o'nta ta'lim muassasasini xalqaro e'tirof etilgan tashkilotlar top mingtalik reytingiga kiritish nazarda tutilgan davogerlarning reportyor maqomini olishi esa bu yo'nalishdagi muhim qadam bo'ldi ushbu reytingdagi asosiy indikatorlardan biri bu xorijiy olimlar bilan birgalikda va professor o'qituvchilarni yuqori scopus web of science kabi indeksatsiyalanadigan bazalar maqola chop etishi oddiy misol mana oxirgi ikki ming o'n ikkinchi o'n yettinchi yillarn oralig'ini qarasak mana shu yillarda skops bazasida ikki yuzga yaqin maqola chop etilgan bo'lsa oxirgi ikki yil davomida bu maqolalar soni uch yuzdan oshdi yigirma sakkizta oliy ta'lim muassasalarini ichida toshkent davlat stomatologiya instituti ham ushbu reyting natijalari asosida reportyor sifatida turibdi shuni ham ta'kidlab o'tmoqchimanki toshkent davlat stomatologiya instituti o'qitish sohasida o'zbekistonda birinchi marta butun jahon tibbiyot federatsiyasi tomonidan xalq akkreditatsiyalangan institut hisoblanadi bundan tashqari ilmiy tadqiqot sohasida ko'pgina grantlar <laughs> xalqaro qo'shma loyihalar amalga oshirilmoqda bir yuz qirqdan ortiq xalq xorijiy oliy ta'lim muassasalari yetakchi nufuzli markazlar bilan birgalikda hamkorlik shartnomalari imzolangan va doimiy ravishda hamkorlkshartnomalari asosida talabalar va o'qituvchilar almashnuv amalga ohirib keliadi toshkent davlat stomatologiya institutini ham ana shu ro'yxatda ko'rishni istayapmiz va shu ro'yxatni kirishi uchun bizlar doimiy ravishda harakat qilamiz ma'lumot o'rnida aytish mumkinki joriy yilda jaoning bir yuz to'rtta mamlakatidan bir ming yetti yuz to'qson to'qqizta oliy o'quv yurti mazkur reytingdan joy oldi besh yuz yigirma oltita universitet esa reportor maqomida